Assalomu alaykum Munhaus obunachilari. Bugungi obyektimiz Sergeli tumani Xonobod mahallasida joylashgan 3-7 sotukli hovlimiz. Marhamat. Qani ketdik. Hovlimiz obshi 3-7 sotuk. Mana zelenoy zonalari bor. Letni tualet, bu yerda mana podval. Bu yerda mana katta darvoza, mashina qo'yishga tapchanga joylar hammasi yetarli. Mana hovlida 5 ta xona bor, kuxna bilan 6 ta xona. Qani ketdik. Mana ko'rganingizdek, koridorimiz katta. Bu yo mana zal. Zal to'g'risida kuxna bor. Kuxna ham mana juda katta kuxna. Kuxna hovli mana shu kuxnaning mebellari bilan birga sotilmoqda. Eslatib o'tamiz, kuxnaning mebeli qoladi. Mana kuxna juda ham katta. Ikkita tomonga qarab ketiladi uyda. Bu yo tomon, bu yo tomon. Bu yo tomonda sanuzel ham bor. Uy ichidagi sanuzel bor. Bu bitta spalni. Spalni orqasidan hovlida havo aylantirishlik uchun mana mana shu yer balkonlari bor. Endi boshqa spalniyaga o'tamiz. Va eslatib o'tamiz, koridorlari keng, chanaqa tor emas. Orqalar videoda boshqacha ko'rinishi mumkin deb o'ylashadi, yo'q, unaqa emas. Mana bu bitta spalniya. Ya mana bitta spalniya. Mana endi bu bitta katta zal. Endi xohlasa spalni, xohlasa zal qilsa bo'ladi. Mana. Bu aytganimizdek boyga balkon havo aylanib turish uchun. Kalitka eshigi, darvozasi bor. Eslatib o'tamiz, Sergeli tumani Xonobod mahallasida joylashgan 3-7 sotukli hovlimiz. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Rahmat.